aylanaga urinma bizga a nuqta berilgan endi bir aylana olaylik aylana chizilyapti aylana hosil bo'ldi a nuqta aylanani tashqarisida olingan aylanadan tashqarida yotibdi endi a nuqtadan to'g'ri chiziq o'tkazaylik u holda uchta hol bo'lishi mumkin birinchi hol a nuqtadan o'tuvchi to'g'ri chiziq aylana bilan hech qanday umumiy nuqtaga ega emas ikkinchi hol a nuqtadan o'tkazilgan to'g'ri chiziq aylanani ikkita nuqtada kesib o'tadi mana rasmda ko'rinib turibdi to'g'ri chiziq j va H nuqtalarida kesib o'tyapti bu holda to'g'ri chiziq kesuvchi deb yuritiladi va nihoyat uchinchi hol a nuqtadan o'tkazilgan to'g'ri chiziq aylana bilan faqat bitta umumiy nuqtaga ega mana o'tkazilgan to'g'ri chiziq aylana bilan umumiy nuqtaga ega bu nuqta b bilan belgilangan bu holda to'g'ri chiziq aylanaga urinma deyiladi aylana tashqarisidan olingan a nuqtadan aylanaga ikkita urunma o'tkazish mumkin mana yuqorida olingan birinchi urinma mana bu ikkinchi urinma as urinma urinma quyidagi xossaga ega aylanaga urinma urinish nuqtasiga o'tkazilgan radiusga perpendikulyar bo'ladi mana a b urinma o'tkazilgan b urinish nuqtasi b nuqtaga radius o'tkazadigan bo'lsak o b radius u holda to'g'ri chiziq o b radiusga perpendikular bo'ladi bu urinmaning mana bu xossasini ifodalaydi endi qachon to'g'ri chiziq aylanaga urinma bo'ladi degan savolga javob beramiz ya'ni to'g'ri chiziqning urinma bo'lish alomatini keltiramiz aylana nuqtasidan o'tuvchi to'g'ri chiziq shu nuqtaga o'tkazilgan radiusga perpendikular bo'lsa bu to'g'ri chiziq urinma bo'ladi mana bu yerda to'g'ri chiziq o'tkazilgan a b to'g'ri chiziq b nuqta aylanada yotibdi o b radius keltirilgan to'g'ri chiziq o b radiusga perpendikular perpendikulyar bo'lsa u holda a b to'g'ri chiziq aylanaga urinma bo'ladi bu urunma bo'lish alomati endi bunga misol keltiramiz misol a a d o to'g'ri burchakli uchburchak berilgan a d katet o d katet a o gipotenuza d burchak to'g'ri burchak endi o d katetni radius qilib aylana chizamiz mana aylana ko'rinib turibdi rasmda ayria aylana tasvirlangan u holda a d nuqtalaridan o'tuvchi to'g'ri chiziq urinma bo'ladi chunki mana bu xossasiga e, alomatiga ko'ra aylana nuqtasidan o'tuvchi to'g'ri chiziq shu nuqtada o'tkazilgan radiusga perpendikular bo'lsa bu to'g'ri chiziq urinma bo'ladi ya'ni a va d nuqtalaridan o'tuvchi to'g'ri chiziq hmm. radiusga perpendikulyar shu sababli bu alomatga ko'ra u urinma bo'ladi endi urinma kesmalari a nuqtadan urinish nuqtasigacha bo'lgan kesmalarni ko'ramiz mana a b kesma rasmda a b kesma va a s kesmalar tasvirlangan urinish nuqtasigacha bo'lgan kesmalar a nuqtadan aylanaga urinish nuqtasigacha bo'lgan masofalar bir biriga teng bo'ladi ya'ni AB kesma AC kesmaga teng bo'ladi urinmaning a nuqtadan urinish nuqtasigacha bo'lgan kesmalari a buni ko'ramiz no? a s a b ga teng endi aylana markazi qayerda bo'ladi aylana markazi a burchakning bissektritsasida yotadi ya'ni u nuqta a bisektrisasida yotadi ya'ni s a u va u a b burchaklar teng bo'ladi rasmda bular alfa bilan belgilangan ya'ni a burchagning bissektritsasi o'tkazilgan va shu bisektrisada yotibdi u